hakkımızga xiyonat qilgan insonlar bor. Bor u narsa, bu haqiqatmi jamoa ham biladi. Çünkü ko'p negatif bo'ldi-da, nima YouTube'ga chiqarmaysizlar, o'zi konsertda ham pul ishladilaring. Nimaga qaytarib berganimizni mana hozir cho't ketaverdi, ochib ketsa bo'lmaylimi? Bo'ladi. Ha? Foydasi yo'q ularga. Kapeyka degan joy bor. Nimasidan maza qilishadi, bilmayman. Bemalol-da, haliga. Ertaga nima bo'ladi bu? Buni javobi bor-ku degan narsanichi o'ylab ham ko'rilmayapti-da. Uzr-ku, kechiringlar, biz sizlar misol uchun bir joydan karchkovka sotayotganmiz, nevsti qo'yib sotayotsa, nima bunga sotayotsa, demaymiz, chunki biz ham ishimiz, biz sutga beramiz, bersang berur deb. Basharingni bezbet qilib, qolganini endi o'sha inson bilan, siz bilan, ey, siz ham ko'rasiz. Qiyomatda gaplashib olamiz. Xo'zi, aslida nima bo'lgan voqea aytib ketinglar-da, jo'taka. Ustunlari ketdi, qaysidir jamoalarni-da. O'rniga boshqa zapasni, siz aytgandek zapasni balon bilan chiqdi. Oldingidek bo'ldimi? O'zi aytdi, yordam qilinglar dedi. Bo'ldi dedik. Endi Davron qabulibdi, gapi ham saviyasi baland jamoa, raqobat yo'q jamoa, konsertga keldik deb borib o'tirib ko'rdik. Agar konsertga taklif qilsa, biz konsert ko'rgani boramiz, uni kamchiligini ko'rgan emas. Xudoga soldim deydi-ku. Hammasi kulib qo'ydi. Yo, to'g'risi jali chiqadi. O'zing chiqib olay ekansan, xafa bo'lmagin dedim-da, shuna qo'yib qo'ydim. Chunki biz ham buni fikriga tupurganmiz. Tushundingiz-a? Anaqani qo'yamiz, to'g'ri intervyuni beringlar, bo'ldi. U mavzuni och, u ichimizda-di, mavzu ichimizda qolsin. Yo'q, hozir bu bular beryapti. Ko'layapsiz-da hozir. Kim shaxsiyat? Kerak emas mashinasi. Nega hozir? Kim shaxsiyat? Kerak emas shu narsa. Normal intervyu bo'ldi, Abdurahmon. Hammasini kuzatamiz biz. Saviyamiz shunga yetadi kuzatishga. Rozi emasmiz. Hech qachon. Hech qachon. Intervyuda aytaman deb niyat qilgan gapim bor. Undan ko'ra chiqib ishla, yer chop, o'zingcha Telegram kanal ochib olgansan, yon boshlar yotasan, birovni obodo menmi dilcha degan bu Qobil Abdurahmon Elmurod chiqib ketadi-yu, bir umrga bo'lmay yig'istirdim, san'atni tark etdim, chiqib ketadi. Dizayn o'sha yerda tugaydi. Dekuart, mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan Dekuart kompaniyasi. Zamonaviy dekorativ qoplamalar, original ranglardagi lak bo'yoq materiallari, eshik, romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli Yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi. Dekuart kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib, uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarini ayamaydi. Ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Dekuart, mohir ustalar tanlovi. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh ko'rsatganingiz, yetkizganingiz shunday qadrdon jigarlarim bilan oqibatda mustahkam qilganingiz o'zingizga hamdu sano shunday Allohni aziz qilib, e'tiboringizga tushib, xudo xolisa mana shunday joylarga chaqirdinglar. Hammamizni yuzimiz har doim yorug' bo'lsin. Allohga tavakkal qilayotganimizni oldindagi xudo xolisa ko'zlagan ishlarimizni Alloh barakasini bersin. Alloh. Assalomu alaykum, cho'tki tavakkal ham doimiy kuzatuvchilari, barchalarimiz ko'rishganimizdan xursandmiz. Bugun suhbatimiz juda ham uzoq bo'ladi, chunki qahramon emas, qahramonlar tanlaganmiz. Shuning uchun avvaldan aytib qo'yamiz. Manzilimiz o'sha o'zgargani yo'q. Ayvon restorandan suhbatni olib boryapmiz. Bizni kanalimizni shaxsan meni hurmat qilib tashrif buyurgan dizayn jamoasiga suhbatimiz avvaldanoq minnatdorchilik bildiraman. Va albatta bizni va sizni kuzatuvchilar bilan birma-bir alohida ko'rishib olishlar mumkin. Assalomu alaykum, cho'tki tvni hurmatli aziz muxlislari. Dizaynlar aziz muxlislari, musofir yurtlarda yurganimizni kuzatib borayotgan barcha yurtdoshlarimiz, hammangizga yaxshi kayfiyat, Allohning panohida bo'linglar. Yaxshi kunlarda sizlar bilan yorug' yuzlida Xudo xolisa ko'rishlarni nasib qilsin. Assalomu alaykum, barcha bizni kuzatib turgan yurtdoshlarimiz, hammangizga yaxshi kayfiyat. Bugun Xudo xolisa intervyuni Doda xo'jasi bo'ladi, Xudo xolisa. O'zi cho'tki TV'da yomon intervyu bo'lmaydi-yu. İçide en kattığı var mı? Şimdi bu tura karab duruyla. Assalamu alaikum. Çotki tabanı muhlisleri hem de. Dizayn jamoasi muhlisleri. İntervüge taşrif buyurduk. Xudo xolisa bir. Acayip suhbet bo'ladi. Suhbet. Anaqa. Savolla bo'ladi. Bizbet geldi. Assalamu alaikum. Biz ikisi. Hama gaplarga qo'shilaman.
ve xudo xolasa yaxshi narsa olasizlar bunga va shu bilan bir qatorda Elmo Taqnazar YouTube kanaliga obuna bo'ling. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, Chotki TV'ni muxlislari, dizaynni muxlislari, hammangizga chotki kayfiyat tilaymiz. Rahmat kattakon. Xo'p, hurmatli dizayn jamoasi, bittagi bitta suhbat qilganimda ham aytganman, jamoangiz bilan suhbat qilayotganimni ta'kidlab o'taman. Ertaga suhbat chiqqandan keyin ana bu yerni olib tashlash kerak, kesib tashlash kerak degan narsalar biz qabul qilmaymiz. Oldindan kelishib olamiz, roziliklarni. Agar ruxsat bersangiz, jamoalardagi yosh kattalardan olsam ma'qulmi aka? Kesmasak? Yo'q, endi yosh katta bo'lgan bilan baribir bemasalar ishlayman. Yosh kattada prosta. So'rash kerak-ku, kesaymi, kesmaymi? Tayyormi, kesaveringizmi? Ma'qulmi? Xullas, kestashayman, kestashaylar demaymiz. Xo'p, savollarim shundan iborat. Shu kunga qadar dizayn jamoasi tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan mavzularni ko'tarib, olib chiqib, xalqqa tomoshabinga foydasi tekkan edi. Undan tashqari xalqqa yana nima berdim deya oladi dizayn jamoasi? Bitta narsani aytishim mumkin, bolalar meni yolg'on gapirishimga yo'l qo'ymaydi. Aynan shu sovchilar sahnamizdan keyin qiynalayotgan otalarga juda ham katta yordam bo'lib, qolgan joylarda bilmadimmi, Toshkentda kuyov tomon qiz olayotganini ko'p narsasini qilib berishga o'tdi o'shandan keyin. Shu narsani biz xonadonlarga olib kirdik, biz ko'p oilalardan rahmat eshitdik shaxsan men o'zim bilan bo'ldim. Qassamizni qo'shdik, mana shu narsani bera oldik deya olamiz. Tushunaldik. Zarar nuqtai nazardanchi? Zarar nuqtai nazardan? Vaqtini oldikdi. Zararimiz shuda. Vaqt ketadi odamlar. Yo, siz savolingizda nima ma'no kelib chiqayotganini tushuntiramiz. Siz shu yerda ba'zi birlar tanqid qilyapti. Ma'noda-da, yo, tanqid qiladi. Hech kimga baravar yoqib bo'lmaydi-ku. Tanqid qilishadi. Noto'g'ri tushunishadi. Kimdir negativ yozadi, kimdir hattoki haqorat ham qiladi. Lekin hammaligi podpiskaga tashab, Instagramlarimizda kuzatib o'tirishadi. Hamma negativchilar ham xuddi shunaqa. Bizani qilgan zararimiz ani sotsetlar deymiz-u, Instagram, TikToklarni qilgan zararini oldi hech narsa emas deb hisoblayman men shaxsiy fikrim. Negativ to'g'risida gap ketganda, jamoani hammasi o'zi biladi, o'zini xarakterini, dunyoqarashi, ruhiyatini. Negativga immunitet susroq kimchilarda? Men bilan Abdurahmon bo'lsa kerak, eng ko'p ushtirolmaysizlar. Men chunki xulovayizni ko'rsatuvdi, har doim salomlashaman shu insonlar bilan. Sadirlar bilan. Assalomu alaykum negativchilar. Eng ko'p urushgani shu men bilan Abdurahmon bilan negativ. Ko'proq. Eng ko'p. Bilish degan bar ichimizda sal bosuvroq, qobil unaqa narsalarga qadib e'tibor beravermaydi. Yaxshisi undan ko'ra o'sha kommentlarni o'chirib qo'ygan yaxshi-yu degan fikrlarni bildirish mumkin. Yo'q, bizachi o'sha insonlarnichi negativ yozganda bilamiz-ku shu odam borligini, tug'ilganini. Uchun ungacha bilmaymiz-da ularga, masalan, zararimiz tegmagan. Borligini ham bilmaymiz. U insonga bir ortiqcha gapirma haqqini yemaganmiz. Lekin u bizani so'kadi. Chiroyli. Jamoada kimga negativ yozilgan fikrlar ko'proq farqi yo'q? Mutlaq farq. Menga farqi yo'q, chunki odam o'rnida ko'rmayman. Chunki u qaysidir qishloqda, qaysidir daraxt edi o'tirib yozyapti deb, ular prosta pasporti zaynat qo'yirgan odamlar deb bilaman. Asosan chet elda, Qobil, asosan chet elda yurgan odamlar yozadi. Chet eldami, boshqami? Xullas, sizni mana nima deydi, oyog'ingizdan krasovkangiz ipidan tortmoqchi bo'lgan odam u sizdan pastda yotgan odam deb, odam emas deb u. Oddiy misol bitta narsani aytadigan bo'lsa, har bir o'tirgan inson bandada. Mana hozir gaplashib o'tiramiz, ertaga yo'q bo'lib qolishimiz mumkin-da bu dunyoda. Shunaqa ekanmiz, bir deganda o'tib ketishimiz mumkin ekan. Nimaga endi biz bunaqa narsalarga vaqtimizni ketkizib, asabimizni buzib yurishimiz kerak? Tushunarli. Undan ko'ra foydaliroq qiladigan ishlar ko'proq. Endi jamoamizda lekin negativchilarni gapiga olov yoqib, o'zini asabiylashtirib qo'yadigan Elmurod bo'ladi. Tushunarli. Esinglardami, oldin radio moda bo'lgan paytda kim radioga telefon qilib tusha olsa yulduzli onlar taqdim etiladi. Men dizayn jamoasiga qisqa ma'noli londa yulduzli onlar taqdim etmoqchiman. Negativchilarga o'zingizlarning yaxshimi yomonmi gapinglarni gapiringlar, marhamat. Nishonigiz boshlang. Avesels Uz. Aviachiptalar va mehmonxonalarni onlayn xarid qilish xizmati. Avesels Uzdan aviachiptalar sotib olishlikka 3 ta sabab. Chiptalarning
katta tanlovi. Butun dünyadan 728 ta aviakompaniyalardan chiptalar mavjud. Bu bepul. Aviasales uz foydalanuvchilardan komissiya olmaydi. Eng arzon aviachiptalar, masalan, Aviasales uz saytida Abu Dabiga 550 ming so'm yoki Ankaraga 1 million 300 ming so'mga chipta xarid qilishingiz mumkin. O'zingizni sinab ko'ring. Aviasales uz tez va arzon sayohat. Hurmatli bizani qadrdon negativchilarimizga, azizlarimizga shunaqa omadingizga kelib, shunaqa ishingizga yurishib, shunaqa pulingiz ko'payib ketsinki, umuman boshqa narsaga sizlarni vaqtingiz bo'lmasin. Ha, agar negativ yozgilaringiz kelsa, ana ota-onasini urayotgan, xalqni pulini yiyotgan, keyin ana qiz tuqqani uchun xotinini tashlab ketayotganlarga yozinglarda, odamni kuldirmoqchi bo'lganlarga, endi qaranglar. Yani o'zingizlar bilasizlar, o'zlaringiz bilasizlar. Negativ yozadigan juda nimalar ko'p ama. Ya ko'pchilik negativni tanqid bilan adashtiradi-da. Men bitta gap, prosta shuni farqiga bor, o'zi biladi, kim o'zi yozadigan yozaveradi. Bizani aytgan maslahatimiz, niyatimiz bu bog'liq emas. Prosta tanqid mana sahna ko'rinishi bo'yicha bo'lsa, bizani sohadan bo'yicha bo'lsa, mana hamma joyini sal anu mamnaqaroq bo'lib qopti. Shuni balkim boshqacharoq yo'lini o'ylab topganinglarda yaxshi bo'lardimi degan. Mana bu tanqid. Bo'lmapti, itdan battarsan, bachkanasan, haromisan, do'zaxiysan. Qarg'ab u tanqidga kirmaydi. Bu g'irt ahmoqgarchilikka kiradi. So'kib yozish. Yana eng qizig'i men bitta komment ko'p ko'rganman, ayniqsa mani kommentlarimda bo'ladi. Sen haromi, anaqa dindan xabaring yo'q, uyidi buyidi, ketidan so'kingan so'zlar yoziladi-da. Shunda rasa chiroyli moslashib tepada Allohning ismlari, pastda so'kingan so'zlar bilan juda chiroyli kommentlar turgan bo'ladi-da. Shuning uchun hali o'zligi bilishadi. O'zidan o'zi so'kilgan negativdan ham foydasi bor. Masalan, sizni qilayotgan ishingizni xalq qop chiqib beradi, kamerani ushlab turadi. U shtativ haqida ekanmiz. Eng kam kam qo'shtirmachilik, eng kam negativ yozadigan odamning fikrlari. Alam qilsin. Onam meni shunday tuqqan. Yo'q, menga umuman farqi yo'q. Sizlar undoq qil, bundoq qil, senga yomon unaqa yozasizlar. Men xohlaganimcha yashayman, xohlagan ishimni qilaman. Voy, voy, intervyuda aytaman deb niyat qilgan gapim bor. O'zidan manaqani aytmayman. To'g'ri hayotda, to'g'ri ma'noda boyiga aytganimdek, to'g'ri tanqidlarni qiladigan odamlar haqida emas. Aynan o'zidan chalamullarni yasab olib, negativ yozadiganlarga biz demokratik yurtda yashaymiz. Yoqmasa ko'chib ketlaring. Mana bu negativchilarga bo'lgan hurmatlari, e'tiborlari, e'tirozlari, iliq fikrlari edi. Yo'q, xohlagancha yashaymiz, yo'q. Xohlasam qizil shortuvda yuraman. Alam qilsin. Yo'q, bosit, mana keyingi savolingizdan oldim. Bitta narsani aytib qo'yidi, shu negativchimi, boshqami? Oxirgi payt mana jahlimni chiqarayotgan narsa muxlisman deydi, men sizni muxlisizman, siz shart eshitishim meni gapimmi, tanqidimmi, o'sha negativ tanqid deb gapiradi. San'atkorni san'atiga baho berish kerakda. Bu insonlar bor-ku, shaxsiyatiga ketib qolyapti-da. Kim kimga o'ylanyapti, kim kimga turmush chiqyapti, ko'chada nima ish qilyapti, kafeda o'tiribdimi, boshqa joyga boryaptimi? Sahna bilan hayotda adashtirib yuborishyapti-da, shaxsiyatiga qarab turib ketib qolishyapti-da. Ha, kechagi o'shani sal farqiga borib olish kerak. Sadirlar bilan ofisda o'tirganimizda, endi ofisda o'tiruvdik. Bir inson ishini taqillatdi. Sadirlar chiqib gaplashdi. Ha, men telefonda gaplashgani ko'chaga chiqqanimda bitta inson kelib qoldi. Tanib qoldi. Raza soldi. O'lgan. Absolyutno nol. Rasmga tushdi dedi. Gap yo'q. Tushdik, rasmga tushdik. Abdurahmon ko'rinib turdi eshikdan. Abdurahmon aka dedi. Akani ham tushaman dedi. Bo'ldi, men chaqiraman, ichkariga kirmang, anaqa ekan, mas ekansiz desam, babir bostirib kirib keldi-da, tushunasizmi? Kema chiqdim eshikni oldiga, rasmga tushdik. Oyoqlarni yechib, "A keling, dedim, qola qoling 3-4 kun" dedim. O'lgan absolyutno. Xafa bo'lmaydi, men yomon ko'raman, ichki odamlar chiqisha olmayman dedim. Keta qoling desam. Deja degan qaldi. Azgin qo'yib bersiz, kirib PlayStation o'ynaydi ofisda, yonboshlar bizlar bilan. Ham qo'yib yubor dedi, kalan qo'yib yubor, choy qo'yib nima deydi. Yo'q, endi u ichgan odam. Tushunsa bo'ladi, o'zidan emas. Shunaqa insonlar ko'p uchraydi-da, to'g'risi. Aka, lekin o'zidan o'zi so'kib tashlaydigan negativ darajasiga chiqish oson emas. Uning uchun farosat o'ylgan bo'lish kerak. Tarbiya qarashda ari chaqqan bo'lish kerak. Ota-ona
onu tarbiya qilmagan bo'lish kerak. Tashab ketgan bo'lish kerak. Kamida kamida mana shunaqa 3 ta punktingiz bo'lish kerak. Kamida o'chishtirasini zo'rg'a eslaydigan bo'lish kerak odam. Osonmas demoqchiman. Xullas, keyingi savolga tushdan oldin bir narsa aytmoqchiman. Bugun hamma jamoa a'zolarini boshini og'ritayotgan bir muammo bor, shunga javob olamiz hozir o'rtoqlar. Dizayn jamoasi yaqinda konsert beryapti. Ularni ammasini o'g'li, ularni ammasini qizi, ularni sinfdoshlari, ularni kursdoshlari, ularni kasbdoshlari sallaga nima, to'rtta bilet beribor deydigan muammolar bor. Ana shularga o'zlarining javoblari ham bo'lishi kerak. Bilishadiki, bor unaqalar. Konsert boshlandi, reklama ketishi bilan Sadi ikkita bilet berib yuborsa, Elmurod to'rtta berib yuborgin deyishadi. Konsertni bileti bularni uyda chiqmaydi o'rtoqlar, uyda turgan narsa emas. Bu boshlanish, kirish qismi javobi. Qolganini o'zlardan eshitamiz. Endi bir xil insonlar bor, yo endi tanishlarimiz bor, beramiz. Taqdim nomi misol uchun o'zimiz yaqinlarimiz, tanishlarimizga beramiz. Lekin bir xil insonlar bor, har yili bitta chislodi eslaydigan. Bir yilda bir marta demoqchi Abdurahmon. Har yili bitta chislodi telefon qiladi. Konsert berasizlarmi? Deydi. Demak, u odamlar bizga konsert bermasa eslamas ekan. Shunaqa, shunaqa insonlar bor. Afsuski bor shunaqa insonlar hayotimizda. Yaqinda eslamay qo'yishadi. Bu xuddaning o'xshaydi. Bir yilda bir real yutganda meni eslashadi, realmi? Undan yaqinda gaplashmaymiz hatto. Yo, shunaqa insonlar, lekin yaqinlarimizga beramiz. Bizda eng zo'r narsa obshiy tanishimiz bitta. Ana hammamiz adilni bermaymiz-ku odamga. Komandadan beramiz. Men nazar tutib o'tganim aytib o'tdim. Endi amma xola obshiy tanish. Ammo xolan aytmayman qarindoshlar, bu yoqdagi misol uchun ko'chadagi tanish bo'lish akil kerak. Men nazar tutganimni aytmoqchiman. Menda yo'q misol uchun qarindoshlar. Sizga tegishli yaqin. Sizda yo'qmi? Sizda eng ko'pi tarqatadi, yo. Qilib, keyin konsertdan keyin summaga qara. Nima qildi? Endi bitta narsa hisobga olish kerak. Biz ular uchun bitta odammiz. Hammasiga xursand qilish qiyinroq bizga. Ular uchun ular nazarida birga birman, boshqa hech kim yo'q beradigani buni. Faqat men olaman 4 ta 5 ta deb o'ylaydi. Lekin hisob olasiz 30 40 million 50 millionlik biletni berib yuborgan. Aka, o'zi bunaqa narsa bor-da, qarang. Siz konsert qilsangiz, o'zi aslida yaqinlaringiz sotib olib kirish kerak o'zi aslida. Bu xuddan do'kon ochsangiz, mana burgerxona, somsaxona ochsangiz, hamma tanishlaringiz, "O, ochibsanmi?" tekin deb olib ketaveradi, bankrot bo'lib ketadi o'sha magazin. O'zi aslida begonaga ham sotib olib kiradi-da o'sha tanishlar. O'zi aslida ke, o'zimni qadrimga. Qonun hammaga bir xil bo'lish kerak o'zi aslida. Hozirda hamma uy olish harakatida. Hamma yoqda qurilish obyektlari, lekin uy olaman deb puliga kuyib qolayotganlar ham talaygina. Siz ham aldanganlar qatorida bo'lishni istamasangiz, albatta House Mall'ga murojaat qiling. House Mall siz olmoqchi bo'lgan uyning barcha hujjatlarini tekshirib beradi yoki sizga hujjatlar tekshirilgan uyni taqdim qiladi. Sizga 100% haq-huquqingiz kafolatlanganligini ta'minlaydi va xotirjamlik hadya qiladi. Ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling. House Mall bilan muammo emas, uy oling. Dehqonchilik emas bu. Bundan chiqib kelyapti. Yo'q, men misolan o'zimni do'stlarim bor, tanishlarim Abizatinni shu oldi qatordan bilet so'rashadi, lekin pulini olmagunimcha qo'yishmaydi. Shunaqa tanishlar ham bor. Yo deydi. Bu uji haqiqiy. Men xafa bo'laman uni aka. Bilaman siz hali ko'pchilik so'raydi bilet. Mana puli yo'q inson bo'lganimda ham mayli deb ketishadi. Sizda ne yo'q shunaqa tanishlar? Bitta narsani aytish kerak. Endi men to'g'risi bunaqa oqibat qilib, bunaqa hali ko'pchiligi aralashib yuradigan bola emasman, bilasiz-ku. Ha, shunaqa. Shuncha aytaman. Men bitta narsani aytmoqchi. Dizayn jamoasi xotir shart intervyu qabul bo'lsin. Xoh Abdurahmon bo'lsin, xoh Elmurod bo'lsin, xoh Sadilla bo'lsin, o'zimiz xohlab, o'zimiz oqibat qilib beradigan odamlarimiz shundoq ham ko'p. Ularga umuman hozir gaplarni aloqasi yo'q. 6-dekabrdan 13-dekabrgacha Xalqlar do'stligi saroyida juda ham bir mega ijodda tayyorlangan bironta bir yildagiga o'xshamagan haqiqatda bu narsani dizayn jamoasi labs deb aytamiz. Shunga harakat qilinmoqda. Harakat qilib boringlar hali. Noshpa, Festal degan dorilarni olib boringlar, chunki kulur qoningiz oqib qoladi. Gap bo'lishi mumkin ana shu konsert dasturi bo'ladi.
Çünkü katta tayyorlamamız lekin to'g'risi. Atravlini olib qolasizlarmi? Bulur atravlini aytmaydi. Bugun men sizlardan intervyu olayotganim uchun emas, hozir geldi gapiradigan gapim, ta'rifim, haqiqatni gapiraman. Bizning jamoasida men hurmat qiladigan bir narsa, alohida o'tirib, galstuk kostyum taqib, qosh ko'ziga o'sma qo'ymasdan javob berasizlar savollarga. Bitta-bittadan intervyu qilganman. Shuning uchun ham mazza qilamasizlar meni intervyu qilib, hozir beradigan savolimga shuning inobatga olib javob beringlar. Dizayn jamoasining yutuqlari, maqtaradigan narsalar qatorida kamchiligi va minuslarini boshqa jamoalarga nisbatan sanab beringlar. Men bittasini ayta olaman. O'zimiz uchun eng his qiladigan kamchiligimiz mavzu tanlashda. Qaysidir mavzuni tanlasak, million qilgan ekan, bravo qilgan ekan, rossiyskiyda bo'lgan ekan, qozoqlarda bo'lgan ekan deb olmaymiz o'sha mavzuni. Undan ham zo'r qilib qilishimiz mumkin bo'lsa ham omiy qo'qolamiz. Keyin umuman temiy qo'qolamiz shu mavzuga deymizda, keyin mavzu topishga qiynalib yuramiz. Men uchun eng kamchiliklarimizdan bittasi shu. Alam qilgan narsa, bu narsani yozib tugatganingdan keyin, bu narsa bizning dizayn jamoasida bo'lgan, palon kamanda qiyotgan ekan konsertida degan, o'sha tayyor o'tirib bir hafta yozilgan narsa, shunda olib tashalgan konsertda qo'yilmagan, lekin ani kamanda ham qilmagan uni. Unaqasi ham bo'lgan. O'zi o'ylang. Egripsiyada qilishayotgan bo'lganda ular. Bizga shunaqa gap kelgan. Mashina bizdan oldin bo'lish kerak bo'lgan konserti. Ular repetitsiyada shu narsani tayyorlashyapti degan ma'lumot kelgandan keyin biz tayyor yozilgan narsani ham olib tashaganmizda. Yutug'imiz. Yo, maqtaradigan narsalaringiz ish bo'ldi. Biz hali ham bilamiz. Oy, malades. Bunga ma'lumchi jamoa bilan qarshi chiqib bo'lar arzi. Do'stlar ham shunaqa. Hali ham bilasizlar. To'g'ri. Qabul fikrlaringiz. Kamchilikmi? Kamchiligimiz mi yutuk? Kamchiligimiz ham bilamiz. Kamchiligimiz ham bilamiz. Shimizda ba'zi insonlar hali ham chiqib ketmadi. Kamchiligimiz shu hali ham ko'pmiz. Elmurod, kamchilik nima de o'zi? Siz tashqaridan qarab aytingmi? Vodiydan qarab ayting. Vodiydan qarab ayting. Kamchiligimni tog'dan Toshkentga qarang-da. Qanaqa? Toshkentga qarang, kamchiligimi? Bilmadim endi. Shu bir yilda bitta qo'yilayotgani bo'lsa kerak kamchilik. Bu kam, a? Kam deb o'ylayman. Chunki nimaga, yo'q aka, buni biz o'zimiz yo'q bir yilda bitta kuchli berishimiz kerak deymiz. To'g'ri u fikr u. Kommentni hozir любой video qo'yingda umuman dizaynga aloqasi yo'q bitta vayn qo'ysangiz ham konsert qachon chiqarasanlar? Konsert qachon? O'zi so'kishga o'tishgan hozir. Chiqarsang chiqaruvda mana dizayn konsert ham necha oylab yotadi-da hammaniki shu-yu. Shu ikkita qilib qo'yilsa har to'roy-to'royda, 5 oy 5 oyda chiqib turadi-da. Imrod necha kirdingiz? 37 ga. 67 ga kirganingizda ham uyalmaydigan bitta dizaynni maqtaydigan narsasini gapirib bering. Shuncha yil o'tgandan keyin uyalmayman deb. Mana mashinadan avval maqtanaman dizaynni, ayta olasizmi? Nimani? Yumur ichida jamoasi bitta narsani aytaman aka. Komandada hazillar bor-u, 50 yildan keyin ko'rsangiz ham tushunasiz. Ye, bu nimaga odamlar kulyapti demaysiz. Chunki trendga umuman yopishmaydi. O'zi tug'iladi. Ana 30 yil, 50 yildan keyin ham o'tirib ko'rsangiz tushunaverasiz. Mana shu narsa zo'r. Bu bunaqa hazil yozib qiyin. Juda qiyin. Masalan, 2012-yildagi hazillarni hozir ko'rsangiz ham kayf qilaverasiz-da. Ana hozir internetda mashhur bo'lib turgan bitta trendga sahna ko'rinish qurilmaydi-da. 2 yildan keyin nimaga buni odam kulgan? Ha, men unaqa video tarqovdi deb qo'yib berishingiz kerak-da. Albatta unaqa narsa yo'q. Birinchi videoni ko'rsatib, keyin sahna ko'rinishini qo'yish kerak. Ha, 2011-dagi konsertni hazillari haligacha atmetga qilishadi-da. 2012-dagi Qo'ldosh aka, masalan, mana o'zimni joyim aytib, qolganlarnikini ham o'ziga atmetga qilishadi haligacha. Ana yozilgan hazil nimaroq xullas. Sifati uzoqroqqa yetadi. Umr uzoq. Hayotda yoshlar orasida ham biz yoshligimizda ham shunga gap bo'lgan. Biron bir noto'g'ri ish qilib bo'lsa, hayotni o'zi panatga berib qo'yadi. Hayotni o'zi panatga berib qo'yadi deydigan gap bo'lardi. Ya'ni hayot dars berib qo'ygan holatlar bo'lganmi har birining hayotingizda? Hayot berib qo'ygan dars panatga bo'lganmi? Masalan, eslaylik. Endi mana shu panatga keladigan bo'lsa. Manda bo'lgan sizni ana og'aynilaringiz ko'p bo'ladi-da, masalan, ko'chada bo'ladi-yu. Qiynalganingizda bo'lmaydi ular, chunki ular ana yomon odam degan ma'noda aytmayapman. Aybdor emas. Ularda, ha, ular aybdor emas. Yana o'zingizga qolib ketishini
tushunib yetasiz-da, tushunyapsizmi? Uni oilasi bor, o'zining muammosi bor, haqiqatda yordam bera olmaydi. Uni xafa bo'lishmani deytmayapman. Ano demoqchi bo'lganim, o'sha mana shu narsa juda katta anaqa. Nimadir muammo bo'lsa, o'zingizda bo'lish kerak-da hamma mas'uliyat. Kimgadir qarab qolsangiz, u yutqizdingiz deganida. Shuni tushunganman. Menda shaxsan meni o'zimda, meni o'zim og'zimdan chiqqan bir og'iz gap uchun yaxshigina ta'zirimni yeganman. Bu menga umrbod hayot darsi bo'lgan. Hozirgi kunda misol uchun har bitta gapimni filtrdan o'tkazib gapiradigan bo'lganman. Va necha yildan beri ijod qilayotgan bo'lsa, shu jamoa bilan bizga ko'p zarar yetkazgan insonlar bor-da. Juda ham ko'p. Haqqimizga xiyonat qilgan insonlar bor. Bor u narsa, bu haqiqatmi jamoa ham biladi. Bola chaqamiz rizqini yegan insonlar ham bor bizning hayotda. Bor. U bo'yniga ham olib ketgan u narsalarni. Misol uchun de bor unaqa insonlar bor. Biz orqamizdan foydalangan insonlar bor. Konsertingni qilaman deb aldab-sullab yolg'on ishlatib. Shu inson shunaqa insonlar bilan imkon qadar ishlamaymiz deb o'zimga o'zim qaror qilganmiz. Uju ano filtr qilib qarab uju kuzatadigan bo'lganmiz. Chunki yaqinda ham mana karantin paytida ham bo'ldi, eshitganmiz shu 30 ming tarixiy 30 ming haqidagi sud mojaro boshqa. Ular ham shunaqa insonlar-da, lafzida turmaydigan inson, birovni haqqidan qo'rqmaydigan inson. Shunaqa insonlardan uzoqroq yurishga o'zimizga o'zim endi qasam ichmaganman. Ha, va'da berganman, qiyomatga qoldirgan. Chunki u insonlar birovni haqqidan qo'rqmaydigan insonlar. Shunaqa insonlardan uzoqroq yurib, imkon qadar o'zimiz qilamiz. Imkon lafziga ishonmaymiz chunki ko'pchilik. Chunki lafziga erki ko'payib ketdi. Nima uchun avval konsert YouTube tarmog'iga joylashtirilmayapti? YouTube'ga joylashilmagan sababi chunki bizga Beeline TV platformasi taklif bilan chiqdi. Taklifligini bildirishdi. Biz ham o'zimizni o'sha price deydik-ku, shuna narsalarni berdik, ular ko'rib chiqishdi, rozi bo'lishdi, dogor qildik. Konsertni 3 oy muhlatga ularga sotdik. Bizning o'zimiz tovar. Chunki ko'p negativ bo'ldi-da, nima YouTube ga chiqarmaysanlar, o'zi konsertda ham pul ishladilaring, endi tekinga chiqarsang bo'ladi-yu degan savol ko'p bo'ldi-da. Uzr-ku, kechiringlar, biz sizlar misol uchun bir joydan karchkovka sotayotganmiz, nima ustiga qo'yib sotayotsa, nima bunga sotayotsa, demaymiz, chunki bizning ishimiz sotamiz endi. Klient chiqqandan keyin bizning tirichiligimiz. To'g'ri, o'rtoqlar, shu o'rinda bitta narsani aytaman. Bu Beeline TV-larga vaqtinchalik 3 oylik eksklyuziv ular sotib olishgan bizdan. U narsalar qo'yilishlari bu balkim boshlanishidir. Butun dunyo bu sferaga o'tib ketgan uje. Butun dunyo, Gollivud, Rossiya, Yevropa, butun dunyo, Turkiya, o'sha Netflix, o'sha HBO Max, Disney Plus, o'sha ham Amazon, hammasiga mahsulotini tayyor qilib sotadi. Ani ruslarni ko'p kinolarda aytadi. Это просто бизнес, ребята, deydi. Это просто бизнес. Uni to'g'ri qabul qilasiz. Ничего личного. Keyin ikkinchi masala ham bor. Men bu shu urush masalalari bo'ldi, boshqa bo'ldi. YouTube'dan ham daromad kelib turardi-da. Bu daromad yo'qqa chiqib ketdi. Bizaga hozir umuman qo'ymaganimiz konsertni. Misol uchun Nabilayinga, na YouTube'ga hech qatga qo'ymaganimiz bizaga foydaliroq o'zi aslida. Aslida shunaqa. Bizaga gastrollarda, boshqa joylarda bemalol o'sha programmani ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Ko'rmagan, konsertimizga tushmagan insonlarga. Lekin biz shundoq ham YouTube'ga joylardik. Endi o'lib ketsin. 3000 so'm, 5000 so'mga nima beryapti hozir? O'shunaqa deyaligini narxi, anaqa Beeline TV'da qo'yiladigan narxi. Uni ham oktyabrdanmi, qachon tekin qilishdi? Tekin qilishdi. Ular ham tekin qo'y. Ular ham eksklyuziv material qo'ymagan ekan umuman. Sizlarnikidan boshlaymiz eksklyuziv material qo'yishish, to'bi podpishchik anaqa yig'ish uchun deyshtdi, tushunasizmi? Shunaqa narsa edi. Bizda hali rivojlanmadi to'g'ri bu narsa. Nu, sekin-sekin eksklyuziv narsani, ikkatsitvini narsani ko'rishga xalqimiz o'rganib borgani yaxshi deb o'ylayman. Ya'ni bitta narsani aytib o'taylik, shuni mana platformalarga, misol uchun shu jamoani, o'sha platforma egasini haqqi deb bu narsa. Shu videoni beramiz, ular o'sha videoni orqasidan bizga pul to'laydi. Pulishlik. Lekin mana shuni ekran zapis qilib tarqatayotgan bir ikkita ayrim insonlar birovni haqqidan qo'rqmaydigan ozgina uyalinglar. Salom, bugun biz dam olish kunini farzandlarimiz bilan birga o'tkazyapmiz. Ular juda tez katta bo'lishyapti. Ayniqsa o'g'limiz
judayam sho'x bo'lgan. Shuning uchun sifatli Smart Baby tagliklari bizga juda qo'l keladi. Cho'ziluvchan bog'lagich farzandingiz uchun qulay, yumshoq, siqib qo'ymaydi va yurishiga xalal bermaydi. Menimcha almashtirish payti keldi. Ha. Smart Baby tagligini almashtirish juda oson. Ochdik, o'radik va kiydirdik. Namlikni o'tkazmaydi. Badani yengil nafas oladi. Shuningdek, Smart Baby antibakterial momiq salfetkalari ham sizning kichkintoyingiz uchun. Smart Baby tagliklari bizning oilaviy tanlov. Misol uchun shu jamoani, o'sha platforma egasini haqqi-da bu narsa. Shu videoni beramiz, ular shu videoni orqasidan bizga pul to'laydi, pul ishlaydi. Lekin mana shuni ekran zaps qilib tarqatayotgan bir ikkita ayrim insonlar birovni haqqidan qo'rqmaydigan ozgina uyalinglar. Ayrim Telegram kanalni yani xo'jayinlarimi, adminlarimi, kim bo'lishingizdan qat'iy nazar sal uyalinglar, sal birovni haqqidan qo'rqinglar. Basharingni bezbet qilib, ekran zaps qilib mana deb tarqatib yorma. Sal uyal kim bo'lsang ham. Keyin anonim siz o'rda sizni reklama qilasiz, mana konsertlar reklama kerak bo'ladi-yu. O'shani tarqatishmaydi-da. Yo, jahli chiqadi-da. Loqqay o'tiradi. Qorinni chiqarib, misol uchun-da, zaps qilib shuna chiqarib yonboshlar yotadi. Men na mehnat qiladi. Eng qiziq joyi. Mana zaps qilib oldin, oldin piratlar nima qilardi? Disk qilib sotilardi. Hozir internetga qo'yishyapti, Telegram kanallar tarqaladi. Bir sim pul tushmaydi o'sha yerdan. Bir tiyin bor, tanga u 1 tiyin bo'lardi. Oldin foydasi yo'q ularga. Kapeyka degan joyi bor. Nimasidan maza qilishadi bilmayman. 1 sim pul tushmaydi ularga. Prosta bizaga zarar qilib qo'yganini biladi. Biladi, bilmaganga. Yo'q, shundan bas al vijdoni. Undan ko'ra chiqib ishla, yer chop, o'zingcha Telegram kanal ochib olgansan, yonboshlar yotasan, birovni kim nimadir qattadir bir narsa bo'lsa, mashina urilsa, ili san'atkor ko'chada urushib ketadi. Uşan videosunu kimdir çıkarırsa sırası tarqatadı. Ulaga faydası uşa o'zini kanaliga uşa podpischiga yig'adi, keyin reklamalarni pulliydi, bo'ldi. Endi endi yana bittasi mana men aytib olay, bizani kanalimiz ham Antga Cho'tki TV deb yozilgan bo'lardi. Rejissyorga iltimos qilib, yo'lni topinglar dedi. Mana bunda Cho'tki TV yuradigan qilib qo'ydi dedi. O'sha yuradigan ham yuradigan topishyapti uşa. Endi Cho'tki TV, Cho'tki TV chiqib, o'shanga ham yuradigan qo'yishyapti. Uyaringlar ostidan ham Abdurahmon aytgan narsaga mehnat qilinglar, biz mana mehnat. Xudoga soldim dedi-ku. Hammasi kulib qo'ydi. Yo, to'g'risi jahli chiqadi. Hammasi kulib qo'ydi. Xatoli bormi? Bitta narsani aytib qo'yishdi. Men xomirayib qo'ydim. Kanallarni dodasi bundan mustasno. Biza bilan hamkorlik qilib keladi necha yildan beri. Xabardor qilib qo'yadi. Yo'q. U oldirib tashlaydi vaqti kelsa, bolalari qo'ygan bo'lsa, endi kontrol qila olmagan bo'lsa, mana bu yilgisi ham kanallarni dodasida chiqqan. Keyin sunnatni o'zi bilib qolgan, sirasi oldirib tashlagan u narsani. Ey, men bir reklamada mana Elmurod aytdi-yu, reklama kanallanib dodasidan boshqa hech qaysi Telegram kanal bizni reklama qilmaydi. Kanallan dodasi reklama chiqdi, aka reklama tashlang, aylantiring. Aylantiring dedi. Yo'q, sunnatga gap bo'lsa, qaysi Telegram kanalni o'sha egasiga Beeline TV yozgan. Bu biz aftersga olganmiz 3 oyga. Olib tashlang, qo'ymang, mumkin emas. Biz sutga beramiz. Bersang beraver debdi. Qaysi kanal edi o'sha? Menga farqi otini aytaveraman. Media oti. Uchun reklama qilib nima qilasiz? O'sha umuman kim kerak emas kanalda. Xullas, Telegram kanal o'rta. Telegram kanalda. Uyalinglar ozgina. Bashering bezbetlar. Qizi anaqa masalan nimadir bilan bo'lsa ham chiqarib yuboraveradi-da, qo'shnisiga hayron qolasiz-da. Telegram kanallari to'g'risida gaplashayotgan ekanmiz, sizlarning narsalar ekrandan kesib olib, o'z zapis qilib olib, tarqatishligi qanaqa darajada zarar keltirdi? Bu bizaga emas, bu ko'proq Beeline TV-ga zarar keltirdi, to'g'risini aytaveramiz. Beeline TV-ga qattiq zarar keltirdi. Bizani sog'lig'imizga zarar keltirdi, to'g'risi. Tiklab bo'lmaydigan narsa bu. Asabimiz buzildi, to'g'risini aytamiz. Yo, kerak emas narsalar deb. Keyin hammaga endi misol uchun bu narsani endi hali ko'p gapirilgan bo'lsa ham, hozir Cho'tki TV da ham gapirib qo'yaylik. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam bir joydan o'tib ketayotganlarida bir xunuk narsaga ko'zlari tushib qolgan. Zinoga. Davolat teshigida. O'shani mendan boshqa birov ko'rmasin, bu narsa oshkor bo'lmasin deb o'sha davolni suvab o'tib ketganlar.
payg'ambarni ummatiman degan inson bor-ku. Birovni aybini bunaqa oshkor qilish kerak emas-da. Mana oxiri mana mana shu gapni gapirishga majbur bo'ldik. Hozirgi paytda birov qoqilib tushsa, birov yiqilib tushsa, undan foydalanishga juda bu hali nima deydi? Moda deymizmi? Shunaqa bo'lib ketib qoldi. Bemalol-da haliga. Ertaga nima bo'ladi bu? A buni javobi bor-ku degan narsanichi o'ylab ham ko'rilmayapti-da. Odam jahli chiqadimi shu narsaga? Tushunarli. Xo'p. Nazarimda va muxlislar nazarida biroz Elmurod Haqnazarov dizayn jamoasidan ketroqda o'xshab yurib boryapti. 350 km chetroq. Shuni muxlislarga ham tushuntirib o'taylik. Elmurod kamiga bu fikrni to'ldirish uchun deb bo'lib qoldi. Elmurod alohida konsert berib qo'ydi. Keling, men bo'lmasam bu savol Elmurodga beringda, bitta savol. Mashiningizni sal to'g'irlatdi. Bu narsani men o'zim Instagram tarmog'imga ham yozishdi. Men bu narsani Sadirlardan ham eshitdim, Abdurahmondan ham eshitdim. Sallar nima Elmurodni chetga surib qo'yibsizlar degan gaplar ham bo'ldi. Keling, shunga Elmurodni mana o'zi xolis fikrini o'zidan eshitdik. Biz nima qamiz gapirdik? Shunaqa narsa bo'lgan. Yo'q, aybdor deb qo'rqib ketdi. Shunaqa, shunaqa yozishyapti-da Elmurod. Oydinlik kiritish kerak. Aka, bunaqa qariyli, qarang, qariyli. O'zingiz sizni chetlashtirishyaptimi? Balki o'zingiz chetlashtirdingiz. Yo'q, mana qariyli oktyabrda kelaman. O'zi qariyli shunaqa 2012-yildan beri shunaqa. Oktyabrda konkretni kelib, oktyabr, noyabr repetitsiya, dekabrda konsertim o'tkazib ketaman. Keyin gastrollarda ko'rishamiz. Ano uydagi ishlar tug'ilgan kun mana shaqalarda ko'rishamizdi. Qolgan payt menda yuraman o'zim vodiy deb o'zim oldindan boshlovchilik qilaman. Mana shunaqa to'y, konsert, gastrol qilib yuraman shu. Hech qanaqa foydasi yo'q. Dizayn jamoasini oilasidagi muhitni mana o'zi gapirib bersin qanaqaligini Elmurodga nisbatan. Mana bu yil konsert qildim hatto Farg'onada hatto emas umuman konsert qildim. Dizaynda aytganim yo'q. Umuman taklif ham qilganim yo'q, aytganim ham yo'q. Lekin Farg'onada ha, kichkinagina joy, o'zim shunday o'zim anday nima qilyapmiz, keyin ana resyomka ham qilmayman, bilasiz Farg'ona degani. Men bu joyni tushunmadim. Bundan-bundan qolamiz deganingizni bular chaqirib pul to'larmi deysiz? Yo'q, o'zi umuman aytayapman. O'zi uchma-uch qilib, shunday o'tkazib yorsak bo'ldi. Farg'onaga hisobot konsert qilganda qari. Ali, bu yoqqa xalqlar do'stligiga kelolmagan insonlarni yig'ib, o'sha vodiydan kel, o'shunaqa qilib qilinadi-da har yili. Yag'dani pul topish uchun unaqa qilmaymiz. Mana o'zlari bostirib borib, chiqish kerak bo'lsa, to'g'ri chiqamiz. Bundan keyin zo'r bo'ldi oldim degan. To'g'risini aytib chiqib, ha? Gap eshitganlaringni ham etmaganiga. So'kishdi. Etmaganiga so'kish eshitibdi bizda. Nimaga dandan bir ikkisin pul so'rovmi deydi. Lekin andaqa narsa yo'q, masalan, komandada ani o'zingiz alohida masalan Rossiyaga ham o'tgan yili borib gastrol qilib konsert qo'yib keldim, bir o'zim borib, o'zim Toshkentda qilgan. Uch qanaqa ani unaqa qarshiliklar yo'q. Da, basharasiga solmaymiz unaqa. Qiyqiganini. Avval degan o'rtoqlar ketadi bu yerda. Ha, do'stlar, ochiq gap uchun rahmat. Mana ochiq gap. Bizni yuziga solmaymiz degan ma'noda gapiga rahmat. Yuziga solmaymiz. Keyingi savolim uzluksiz 1000 yillardan beri konsert berib kelyapsizlar. Konsert taqdim etyapsizlar. Tilak sifatida tushunmaysizlar buni. Mabodo nima deb o'ylaysizlar? 2-3 yil konsert uzilib qolsa, dizayn tugaydimi? Esdan chiqib turadimi faqat? Nima deb o'ylaysizlar? Mabodo pauza bo'lsa. Uni u qaysi darajada pauza bo'lishini bilmadim, lekin bitta narsani aniq bilaman. Mana shu dizayn jamoasidan shu ko'rib turgan insonlaringizdan kimdir chiqib ketsa, o'shunda ana umrbod chiqib ketsa, shunda dizayn tugaydi deb hisoblayman. Mening fikrim shunaqa. Chunki bizda haqiqatda o'sha nima deydi, ustuni bo'ladi-ku, uyi, fundamenti bo'ladi, fundament bo'lib turgan insonlar-da bular. Aporni devor deydi-ku. Mana qaysidir devorni buzsa hech narsa qilmasligi mumkin, lekin aporni devor olib tashlasangiz uy ag'aniydi. Xuddi shunaqa deb hisoblayman. Mabodo menmi, Dilja deganmi, Qobil Abdurahmon, Elmurod chiqib ketadi-yu, bir umrga bo'lmay yig'istirdim, san'atni tark etdim deb chiqib ketadi. Dizayn o'sha yerda tugaydi deb hisoblayman. Kimdir chiqib ketsa, xo'p. Mabodo 2-3 yil pauza bo'lsa, nima ta'sir bo'lishi mumkin dizaynga? Chunki yil bo'lmagan bo'ladi bu. Karantinda konsert bo'lmadi. Karantinda to'xtamadik-ku biz. Karantinni ham konsert qildik. Yo'q, keyin to'xtadik-ku sudlar bilan. To'xtatdik. U narsa aka
mesela 5-6 yıl, 7 yıl oldun şuna kakalınsa zor efekt veriyor. Adamlar soğun geldi, kütüken hazır ona kalmaz. Hazır orada pauza olsa minus geçilir orada çünkü zaman tezleşip etken. Fakat minus geçildi hazır. O yüzden tursayız kimdir yatken olaydı kesin eski. Ben şaka olaydı. Bir tane derse ki aydınla kirp geçsem ben ama. Yani Abdurrahman esletti değil mi bu derslerden? Bana adamla da şuna fikir bulup kaldı. Bana IB ile barakken ki 30 binine kayıtları verdiyleydi dedi. Nemeye kayıtları vergenimiz var mı? Bana hazır çöt gitti ve de açıp geçse olaydı. Bu olaydı. Bizi cemaatle geliştirdi. Eğer dinlen apkaliydi gibi olsa, belki eğer bize hata olsa, ertege kıyamette cevabını veriyor muyduk? Bana ben şu 30 binin alıylıktı, şunu kıyametke ap koyuyduk. Zahir. Lekin bize bilemiz, haklıyız yani. Ne mi işgi gelmemiz yani? Yaratken bilemedi, bize bilemiz. Lafız var. Lekin belki kala kadar bendeçilik gibi varıp, alıge, hata koyduk, bu sekçe, digen, şüphe oldu de. Üşen için şart da alıp bize kaytarı verdik üşen'e. Kogane neydi o şey insan bilen? Siz bilen, hey, siz hem kuras. Kıyamette gaplaşıp olamız. Kuzu aslında ne bu bugün vakıya etip getirdik dedik ya. Aslında değil mi? Şunu yıkalat değil mi? En kısa tabiyet verin. Kısa, sinop sıkı tabiyet verin. Aslında bir insan geldi. Ben platformam var dedi. Çünkü kanseri kıkberiyle dedi. Garantiydi. Hala şu dedik, sunmanı ettik. Yok kanserde. Yok kanserde hala. Kanserde yok. Şinarca yok hala. Bol dedi, sunmanı ettik. Bol dedi, ketti. Yetesi yeni geldi. Adamlar akıldım kovdu. Sonra bu risk. Sileyem riskliyle dedi. Faizi götürüyle dedi. Prasiyentteki. Prasiyentlerden çıkan pırlığa kancadı faizi. Dedik. Mehmetçe sonra böyle dedik. Doğru 5'i aldık. Kogazge hazırdı. Bizeki pul verdi. Bizeki pul verdi. Kogazge hazırdı. Labs dedi. 20 kanserde zor tabirde siyomke kıladiyem oldu. Repetisi kıldık. Hemen açıdan tayyirledik. 20 dekabrda qo'ygan pulni olib kelaman dedi. 15 olib kelish. 15. 15 dekabr biz 20-gacha konsertni berishimiz kerak. 15-gacha olib kelish kerak. Labs qilib ketgan bo'ldi. Endi ani pulni ham aytdi. Olib kelgan pulini biz atiydan shu savolni shaxsan o'zim berganman. Mobodo konsert nimadir sabab bilan bizani aybimiz bilan emas, sani nimaduring o'xshamay qolib yoki bo'lmay qolib atmen bo'lib qolsa bu pul nima bo'ladi deganmiz. Pulni olib kelgan kuni so'raganmiz, u aytganki, bu pul nizgarayma summa, bu silaga degan. Rasxodlilarga. Kitobi tayyorgarlik ko'rishingiz uchun bo'lgan summa deb bizga ochib aytaveraman, kelishilgan summani yarmini olib kelgan. Tushunasizmi? Bizda distributorni o'tdan o'sha har kunga yeb ichar, har kunga repetitsiyaga tayyorgarlik kostyum bo'ladimi, grimyor bo'ladimi, u mumkin. Yo'q, uni zo'rtavaga to'laganmiz. Siyomkasini qilib berganiga arenda zal. Rasxod bo'lib ketgan. Rasxod ancha katta rasxod bollarga. Viloyatdan kelganda kvartirada yashash. Mana Elmurod. Mana yolg'on emas Elmurodga. Men berganmiz shu pul. Nazoga, Setoraga 26 ming, 29 ming rasxod qilib bo'lganmiz. Konsertga 10 kun qolganda bu. Chunki ovqatlanishini o'ziga 6,5 mingmi chiqqan. Shunaqa rasxod qilganmiz, o'sha puldan rasxod qilganmiz. Chunki bilsangiz karantin edi, bizani ham ishimiz yo'q edi u paytda. Bizani ham hatto faqat YouTube'dan pul kelib turardi. Shu YouTube daxoti bor edi. Bo'ldi, boshqa hech qatdan na to'y, na boshqa hech qanaqa pul tushadigan joyi yo'q edi bizda ham shu payt. O'sha puldan rasxodlar qilganmiz. Karochi pulni olib kelmadi, xullas qolganini bermayman deb turib oldi. Eng qizig'i uni tarafiga ham yurdik-da. Men bolalar bilan talashib, mana bolalarga men shaxsan o'zim qarshi turib, shu bola ham sinib ketmasin. Antta pultik qo'ygan joyi bor. Sinib ketmasin. Mana bunaqa qila qolinglar, bunaqa qolinglar. Mayli, rozimiz, konsertni beramiz, faqat tranzit qilamiz-da. Anu tushib oladigan, sotib oladigan odamlarning puli bizaga tushadigan qirlab bo'lsa ham rozimiz. Su bankka kirganda yo'q men unaqa bera olmayman deyapti. O'zi aytdi, yordam qilinglar dedi. Bo'ldi dedik. Kulichni beraman dedi. Silan firmaga burib qo'yamiz. U shotni tranzit qo'yadi firmani shotni. Tushgan pul bu yoqqa tushiradi. U summa yopilgandan keyin qolgani bu yoqqa o'tadi. Bo'ldi dedi. Biz ham bo'pti dedik. Xo'p dedik. Bankka ketdi biz buxgalter direktorlar bilan borgandan keyin men kulichni bermayman. Buni shiqilib. Keyin shunday telefon nima aytdimni? Ukam dedim, o'zing chichiq olib olayekansan, xafa bo'lmagin dedimni. Shunday qo'yib qo'ydim. Konsertni ham ola olmaysan, pulingni ham ola olmaysan dedik. Keyin u hamma qiyos peshagan. Bizlarning eng qilgan katta xatoimiz o'sha pulni rasmiylashtirib qo'ymaganimiz bo'ldi. Notaris oldi. Notarialni qilib qo'ymaganmiz. Labsga ishonganmiz. Ha, biz ham endi erkaklar hali ham bordir deb o'ylaganmiz. Lekin Saloh rozi emasmiz. Hech qachon. Hech qachon.
Otini ham aytaman, bemalol odammi, saloh. Xuddi men aytdimmi bir mana shu 60 mingga sizga gaplashyapti to'yga-da, 30 ming zakalat beryapti-da. O'sha chisla borganda qolgan 30 mingni bersang men to'yga kiraman deyapsiz-da. Yo'q deyapti. Kirmaysan, men 30 ming beraman deyapti. Yo'q, kirib chiqasan, lekin men senga pul bermayman deyapti. Ha. Yo'q, men kirmayman qolganini bermasang, siz unda anu zakalatni qaytarib ber deyapti. Xuddi shu narsa. Tushunarli. Mayli. Shunaqa insonlardan charchaganmiz. Labzi yo'q, sotakilardan. Tushunarli. Xo'p. Tengam yozib yurmaydimi? Yo'q, otini ham aytmadi. Bizda familiyasini aytmadi. Saloqlar asa ko'p. Hozir bitta narsani aytib o'tib ketdi Sadirlar, men shu savolga to'ldirish berkitmoqchiman, so'ramoqchiman sizdan. Har bitta dizayn jamoasining a'zosi bu bitta ustuni dedi. Bitta ustun ketsa, o'shani dizayn jamoasi tugaydi dedi. Boshqa jamoalarda kimdir ketsa, zapasnoy variant, zapasnoy balon taqib yurishyapti. Sizlarda zapasnoy variant bo'lmaydimi? Bitta ustun buzilsa dizayn yo'q. Okay, ochiq gap ayting o'zingiz. O'zingizni fikringizni ayting, mana shu savol sizga beraman men. Ustunlari ketdi qaysidir jamoalarida, o'rniga boshqa zapasnoy, siz aytgandek zapasnoy balon bilan chiqdi. Oldingidek bo'ldimi? Aynan bo'lmadi, to'g'ri. Oldingidekmi? Yo'qmi? Oldingidek bo'lmaydi. Bo'lmaydi endi. Demak, sizlar tugatasizlarmi bunaqa bo'lsa, xudo ko'rsatmasin. Zapasnoy balon taqildi. Ma'lumchi o'ylayman, Kamazga tikoni balon taqildi o'tdi. Har xil balon taqilgancha har xil yuribdi mana bunaqa bo'lib. Oldingi baloni yo'q, o'zida radnoy balonlari yo'q. Tushunarli. Demak, sizlarda mabodo savolga to'g'rilab olay. Sizlarda kimdir ketadigan bo'lsa, dizayn to'xtaydimi? To'xtaydi. Zapas taqilmaydimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Rahmat kerak endi. Nima? Mikrofon. Ya endi. Sen kulgili gap gapirasan. Yo, to'g'ri qilyapsan. Mavrush turib qo'ymay ketmanglar. Dizayn prosta hozir aytayotgan narsaga ensa qotiryaptilar shunga. Men to'g'ri ma'noda aytdim. Anaqani qo'yamiz. To'g'ri intervyuni beringlar, bo'ldi. U mavzuni och, u ichimizdagi mavzu ichimizda qolsin. Yo'q, hozir bu. Albatta ko'r. Bilib beryapti. Ko'rayapsiz-da hozir. Siz ham ko'rayapsiz, siz ham ko'r. Kerak emas u. Ustun. Hozir Qobil mana g'ildiray deyapti, boshqa deyapti. Xo'p, men nima qildim endi gapni? Tik dedim men, prosta. Tik. Tik-tik-tik unaqa bo'yga yo, nima unaqa shaxsiyat, men tushunmayman-da o'zi. O'zi uchinchi kun bor-ku. Hech kim shaxsiyat. Kerak emas shu narsa. Nega hozir? Hech kim shaxsiyat. Kerak emas shu narsa. Ha, Tiko. Normal intervyu bo'pti, Abdurahmon. Ha, Tiko desa nima sizga deyapti? Degan narsalar mana bizda yo'qligi uchun haligacha bilamiz. Ustam ham tosh bilan qolsa. Man bola 67-inchi bizga tushmasa. Yo, men jomanim, lekin qo'rqdim. Men aloqa olsam, qo'llaringizni alaq tijadingiz. Dizayn jamoasi. Muxlislardan boshqa kimga yoki nimasiga ishonadi? Dizayndagi Dilshodbek shaxsan mana bu fikrim. Agar o'zbek xalqi dizaynni haqiqiy muxlislari bo'lmasa, hech kim emas Dilshodbek, hech kim emas. Bu muxlislar bilan birgalikda, bu bilan oqibat qilib yurgan, yaxshi yomon kunida haqiqiy ukasi bo'lib turgan mashi jigarlarim dizayn jamoasini o'sha yerdagi shogird ukalar, qizlar, mana mashi jigarlarim bo'lmasa, men hech kim emasman. Bu narsani men mashi tan olib aytaman mana millionlab odamlarning oldida. Men shuliga ishonaman. Muxlis dizayn jamoasiga, muxlislarga ishonaman, suyanaman, ularni yaxshi ko'raman. Chunki har bir inson o'zining yoningdagi oqibatligini ham, muxlislarini ham seni mana bundoq olib chiqishadi. O'zingdan ketib qolsang, bitta yerga uradi, bo'ldi, o'nglanib turib ola olmaysan hech qachon. Bu isbotlangan narsa. Aka, bunaqa narsa meni bilganim, men ham, akalarda ham orqasida hech qanaqangi bir oligarx odam yo'q. Hech qanaqa davay bos, gapirman javob deydigan odam yo'q. Shaxsan menda bularni ham men bilaman aniq. Hamma bitta birinchi navbatda Xudoga tavakkal qilib chiqamiz, Parvardigorga ishonamiz. Undan tashqari hamma o'zini birinchi navbatda sog'lig'imizga, sog'lig'imiz sog'liq zo'r bo'lib tursa qolgani bo'lib ketaveradi-da. Undan tashqari talant Xudo bergan mashinchagini talantimizga ishonib yuramiz, to'g'ri so'zi. Hamma shu. Rahmat.
Yana bittesi bor. Agar ruxsat bersangiz, men hozir endi o'zim shaxsiy o'zim fikrimni aytdim. Istagan shunaqa o'zlariga o'zlari ham savol qo'ya olarlar. Yo'q, jamoadan. Jamoadan yana bir to'ndirib ketmoqchiman, xolos. O'zingiz savolingizga suyangan hozir. Jamoada bitta narsa bor, men hurmat qiladiganim. Ustozlarni har doim o'sha ota-onasi bilan teng-teng qo'yishadi. Bugungi kunda mana misol uchun o'sha bizani hurmatimizni qiladigan, doim bizani tabassum bilan bizani duo qiladigan ustozlarimizni ham shu duolari mustajobki bizga qabul etganda zo'r bo'lib yurimizda. Elmurod Islomov misol uchun doira san'atida menga ustozlik qilgan bo'lsalar, lekin qolganlarni ham yaxshi ko'radilar-da. Shukr akam, Isroilov, Mirzabek akam qolmay deb Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Obid aka Asomov ijodlashilik, ijodlashilik. O'tkir Muhammad Xo'jayev, Mamasidiq Shirayev, Xotamjon Hakimjonov, mana misol To'xtamurod Azizov, Qahqaha jamoasi misol uchun Sohib akam, Tohir akamgila, Zokir Ochildiyev. Rasa mana yaxshi ko'rishadi. Mana Ma'murjon Xolmayev deb do'stlarimiz, Botir, Imom Xo'jayevlar mana. Bu ustozlarimizga ham bizga suyanadigan joylarimiz bor. Negaki bu insonlar doim bizni zo'r bo'lib yurlaring deb shu duolar qilishadi. Mashina ham bir to'ldirib ketadigan maqsadda aytaman. Rahmat aka. Endi beradigan savolim, menga ham ko'p savol berishadi, javobim bor, men javobim hozir aytib o'tirishim shart emas, chunki men sizlardan intervyu olmayman, sizlar mendan emas. Qaysi intervyu eng zo'r intervyuingiz deb savol berishadi. Mani beradigan savolim, eng zo'r obrazim mana shu deb aytinglar, bitta-bittalar, hammanglar, qaysi obrazingiz eng zo'ri Nizan jamoasida? O'zimga yoqadigan obraz eslab turib, kimdir aytib tursin deb o'ylaysizlar. Ko'p gapirasizlar, sizlar ham o'ylaysizlar. Murod Haqnazarovdan har doim o'qila olasiz. Ha, Erik Haydar. O'sha eng o'zimga yoqqan narsa Erik Haydar chiqib minnatdorchilik o'qiganini boshqacha qabul qilganman. O'zim bilmay qolganman, u yo'llarga kiyim tashkilotchilar unga minnatdorchilik bildirgan. Kiyimni ulgumay qolgan, ana repetitsiyada o'ylanmagan ekanda u. Prosta o'qib beriladi narsa deb. Shunda ulgimas ekanman deb. Ha, Erik bo'lib chiqib o'qib ber degan. Qanday o'qib beramiz? Deb turib, Erik Haydar, ha? Hozir Erik Haydar obrazida ishonaman, ya'ni zo'r rolim dedingiz-ku, obrazim. Mana men bu savolimga Erik Haydar bo'lib javob bering. Mana shu Erik Haydar obrazi qancha yil umr ko'ra oladi? Uka bor, bitta aylanib yo'qolib qolgan bor uka. Aralashma naqalar. Aralashma. Uni xudo biladi bu. Ha, xudo biladi. Xollasang yakka va yakka tursimay kesa olishaman mana shunda. Yaxshi, yaxshi. Aqaqa. Mana mana shunaqa savol berilganini qaysi birini eslagingiz keladi? Hammasini eslayman men. Hammasini bemalol esla olaman. Anvar Salahov, Malakhovga bo'lgan parodiya. Chochvi. Choch misol uchun Qobil bilan ikkita alkash o'rtoqlar obrazi hech qachon hech kimni esidan chiqmaydigan obrazlar-da bular. Rais buva obrazi misol uchun ko'cha obrazi to'g'risida bu ham to'ylardagi hammasi esda qoladigan obrazlar bo'lgani uchun men ichidan bittasini bunda alohida to'g'ri xalqga ko'proq yoqqani balkim rais buva obrazi bo'lishi mumkin. Shaxsan o'zim uchun hammasi qadrli. Oligarxlar obrazi, to'ydagi obrazingiz qaysi? Kuyov obrazi. O'zimni to'yim degimi? Organizator. Organizatorlarga bizdeysa zo'r ishi. Yorqoyga. Uni egalari bor, uni parodiya u. Sadirli mana shunaqa obrazdan shu o'rinda berib ketib bu savolni chiqib ketish qiyin bo'lmaydimi? Yo'q, nimaga? Chiqib ketadi. Ya'ni nima bo'ladi? Boshqa odam o'yna olmaydi ham, deb uni. Bizda deb boshqa o'yna olmaydi qiz bolaning rolini yoki de o'sha sal yumshoqroq obrazlarni faqat Sa'di maromiga yetkazdi. Voy, chiroy haqida kechirasi bo'lgan, to'ylaring bo'ldi. Kechirasi bo'lgan. Men ham hammasi o'zim, hammasini yaxshi ko'rib ijro qilganman. Hammasi ajralib turadi bir-biridan. Endi bilmayman, men bu obraz bilan xalqqa tanildim deb ana qilmayman, chunki sizga yoqqani, o'zingizga yoqqani. Hammasi yoqadi, Grigoriy Leps, Mr. Bean. Bunga men bitta buni nomidan javob bersam maylimi? Aynan jamoamizda Qobil o'zini obrazi bilan mashhurroq bo'lgan jamoamizning ichida bu bo'ladi. Nimagaligini aytaman, chunki bunda o'sha endi konsertlarni qo'yishni boshlaganimizda artistlarni so'nglikda gapirib chiqqandi.
ana o'sha hammani esida qolgan, absolyutni butun xalq esida qolgan va da har doim kutishadigan narsasi bo'lib qolgan. Buni uzr nomingdan javob berayotganim uchun aynan o'zini obrazida u hayotiy obrazi tanqidiy jiddiy urush beradigan stilda olib chiqilganda u bilan bormi uchun shaxsan shu bu yil hali o'ylamadim. U narsalar bir hafta 10 kun qolganda ko'pincha tayyorgarlik qilinadi, 10 minutlik narsaga. Abdurahmon katta sahnalar tugatilgan. Men lochimish. Mana hammasi birdek, lekin ko'proq yoqadigani adendoma. Adendoma barbar. Chunki bu kinoni ko'rib katta bo'lganmiz-da biz. Amerikaga borganda ham qobil boramiz. Chicago'ga boramiz, Illinois'ga deb uyigacha bordik adendomani, o'sha syomka qilingan. Abdurahmonning tipaji narsani aytaman, mana bizdagi ham qobil yaxshi bilishadi. O'ylab o'tirganda именно o'sha o'zi xorij kinolaridan Jan Reno. O'shlarga aktyorlar bor, buni tipaji tushadigan. Bu yil ham bittasi bo'ladi, sirni ochaman. O'sha xorij aktyorlaridan bittasiga bir ajoyib parodiya bo'ladi, tayyor yozilgan ssenariyda, uni repetitsiyasini endi qilamiz xudo xolisa. Demak, Abdurahmondan seriozni to'shib kutar ekanmiz, bir konsertda xudo xolisa. Dilshod aka. Erik Haydar rais rais bo'yiga o'xshagan yarki bir obrazim yo'q ekan bu kampaniyada. Yo'q. Yarki. Yarki yo'q deme. Oq ko'ynakda chiqqansiz yarki bo'lib. Bor ku. Qaysi biri? Qaysi biri? Oq ko'ynak yarki turadi-yu. Pusha turgan yarki. Ha, ya mana davomiy mana rais. Ya, ya, davomiy. Ya, u en ular nimaga yarki men bilaman, men bilaman. Qobilni kutib olganda suvchilarda quda. Ya, tushunmayman, men gapimni hali oxirigacha gapirganim. Menga sizga yarashgani shu polichi desa yarki bo'ldi. Osha menga tushunmayman. Men sizga deb savol berdim. Siz o'zingiz mazaqib suzadigan bassey qaysi deb rol? O'zim mazaqib suzadiganim o'sha qobiliyatga Yakubovich bilan anu suvchilarda anu ota bor chapar. Bari kelasi ham o'ylaylik. Keyin anu 3 ta ekan hozir agar shunaqa oladigan bo'lsa, u ham o'ylaylik. Adindomadagi. Ha. Adindoma endi erkin. Chunki o'sha yerda anu aliga tepsa tepar etib turib o'ynaganimda siz prosta bitta narsani tushuningda, sizni bergan savolingiz nechta farzandingiz bor? 3ta, 4ta. Shu qaysi birini ko'proq yaxshi ko'rasiz degandek bo'ldi-da. Hammasi o'zimizni farzandlar. Sizlar ikkinchi tomon hisob, menga omonlar beringlar, yomon urgan obrazingiz demayapman. Yaxshi ko'rgan obrazingizlar ichida mazaqib ijro qiladiganingni aytdiyotdilar-da endi. Mazaqiganim aytaymi? Kayib ko'rganim aytaymi? 4ta chol bo'lib o'ynaganmiz-ku. 4 xil cholmiz-da. Uyda ko'rib o'tiraman-da o'shani-da. 4 xil cholda. Hali padez olib turgan kim bola chalsan deydi-ku. Abdurahmon shunaqa chol bo'lgan ana. Otangni tanimayman men ana. Ha, bular hammasi men narkoman men bilaman men shunaqa chollar. Savol sizlarga ham hurmatli tomosha qilayotganlar, mana shu aktyorlar jamoasi a'zolarini qaysi obrazlar siz uchun eng muhim va eng zo'r? Kommentariyada qoldirasizlar. Suhbatimiz olayotgan manzil bu Ayvon restorani. Biz sizlarga tavsiya qilamiz va savollarni davom ettiramiz. Shuncha yildan beri konsert beryapsizlar. Ayvon. Shuncha yildan beri. Ular shuncha yildan beri konsert beryapsizlar. Bu yil ham konsertga harakat qildinglar, e'lon berdinglar. Har yili bir xil sizlar qo'rqadigan narsa. Bu yil ham takror bo'ldi. Konsertda oldin nimadan qo'rqasizlar? Insonlar rozi bo'lib ketsin. Maza qilib kulib, xursand bo'lib shunaqa chiroyli konsert bo'lsa, ana yil chiqmayman demoqchimsan? Ha. Ya, mana narsa bor-da, chiqqaningizda gapirasiz-ku. Ana hamma qarab o'tirsa, undan yomoni yo'q-da. Chunki yemay qolsa. Ha, yemay. Imkon qadar zo'r bo'lsin konsert. Kayfiyat zo'r bo'lsin. Kayfiyat zo'r bo'lsin. Chiroyli kompaniya, chiroyli o'tkazish. Men yetdi. Hazil deb qabul qilsam mumkin, lekin aslida chin men har yili qo'rqadigan yana bitta narsam bor. Plankani slishkin baland ko'tarib yuborishdan qo'rqaman. Undan keyingi yilga undan battar qiynalasiz-da, ishoning. Planka undan ham zo'r bo'lishi kerak-da, yoki deyarli shunaqa uringda bo'lishi kerak-da. Tushib ketib qolsa, zritel hozir Abdurahmon aytgandek norozi bo'lib qolishi bor. Ba'zi konsertlarda, ba'zi joylarda ko'p guvohi bo'ldik bu narsani, xalq norozi bo'lganini. Shaxsan o'zimizni konsertda ham 2014-yil zo'r ijod qilganmiz. Menga eng yoqadigan konsertim
Her daim sorasız 2014 deyman de. Çünkü ondan aldığınki hani koyulgen konsertlerden bitti katta skeçok bu gendi. İminle icat meselesi de, show meselesi de, programma meselesi de. Katta skeçokmuş çünkü şu konsertimizi yakış görmen değil mi? Lekin adamla 2 saat konsert koyuyoruz. 2 saat 10 minit mi? Şuna ha, gidip... kompakt ne tuttu? 2 saatli konsertimizden noroz, uzun kuzun bile koyduğunu mamnakı çıkıp gitkendi adamla. Şunun çeyim kem konsert bir sallamı da çıkıp gitken. Şunun arsadan yaman koyduğunu. Sorularımız gibi verilgen cevaplar ve bugün siz vakti acilatı koyduğunuz için çok katta rahmet. Sizlerge biz dizayn jamoasining suratini qo'yib, savol yo'llang deganimizda hurmat qilib, savol yo'llaganlarga ham katta rahmat. Va albatta biz ana shu savollarga imkon qadar javob olishga harakat qilamiz va sizlardan ham iltimosimiz qisqa ma'noli lo'nda shart-shart kameralarga qarab javob berishingiz mumkin. Umid Toshdemirovdan savol kelgan. Assalomu alaykum, ahli do'stlar, dizayn jamoasi. Sizlarga hurmatim juda baland. Doimo ko'rib boraman. Ijodingizlarga barakot tilayman. Ko'plar savol berishadi. Men mana shunday savol bermoqchiman. Bundan tashqari, ya'ni xos qilayotgan ishlardan tashqari, nima kasb bilan shug'ullanasizlar va oila tebratasizlar? O'sha san'atdan tashqari ham boshqa bir o'sha kelib turadigan, tomib turadigan rizqimizni Xudoim yetkazib turadigan joy bo'lishini endi harakatini qo'yaman. Rice burger ochganman, kelsinglar mumkin. Orada reklama ham deng. Mayli, ruring kesilmaydi. Ya kesilmaydi. Rice burger bir de gapga cevap veremem. Toshkentda en zor burgerlerden bittasi. Yeb ko'rganingizda cevap. Numaralardan ham dastavka numaralar. Boy gap ham kesilmaydi. Ha, Elmurod, sizda nima tirichilik bor qo'shimcha bu ishdan tashqari? Menda yengil burger bor. Internet reklamalar bilan ishlayman. Ko'chmas mulk mana shunaqalar bilan ishlayman. Qo'shimcha ishlaringiz bor, demak. Qobil, marhamat. Ha, o'sha hozircha o'sha qarsillama somsadan. Assalomu alaykum, somsalar. San'atdan tashqari, endi u san'atku, klip. Somsamas, somsaxonada qo'shimcha ish shu san'atga keladigan bo'lsa shu klip boshqa ya ssenariy yozishda ham bir platformalarda ishlab turamiz. Endi san'atga kiradi. San'atdan tashqari shu somsadamiz hozircha. Baraka tilaymiz. Bizda endi ko'chmas mulk televideniya. Rizqimiz teraveramiz, Allohga shukr. Ko'cha degan mulk bizarniki deydi. Ko'chmas mulk yo'q, ko'chib ketaveradi. Assalomu alaykum dizayn jamoasi, ijodingizlarga omad tilayman. Mani iltimosim, o'zingizlarning hayotingizda o'tgan voqealardan kelib chiqib, tajriba orttirgansizlar. Ana shu tajribalardan uzoqlashmagan holatda tengqurlaringizga, balki sizlardan yoshlarga maslahat bersangiz, inshaalloh manfaatli bo'larmidi. Bitta gap aytaman. Ko'proq kitob o'qinglar. Yoshlar iltimos sizlardan ko'proq kitob o'qinglar. Tarix ko'proq o'qinglar. O'sha tarix iltimos sizlardan. Mana internet tarmoqlarida oxirgi payt kuzatib yuraman, pitsa tarqatib yurishibdi-yu. Oskar mukofotini Dilnoza Kubayeva berganmi, Shahramga yozib berganmi, Shahramga yozib bergan deyapti-da. Topdinglar deb turib berishyapti-yu. Men yig'layapman shu narsaga, kulayotganim yo'q, to'g'risi. Kitob o'qinglar ko'proq. Men bu aqlan, fikr doirani sal kengroq nimaiki bo'lsa yoki kitob olishga erinsanglar mana telefon hozir innovatsion zamon. Любой kitob potini yozinglar chiqarib beradi Google'da. O'qinglar mana shuni. Siz nima maslahat berasiz Elmurod? Men endi kattalarga emas, yoshlarga maslahat aka, qiyinchilik vaqtincha, qiyinchilik bo'lgani zo'r. Odam qiynalgani yaxshi, bu keyinchalikka yaxshi bo'lar aka. Maqsadni qo'yish kerak, halol maqsad, odamlarga foydasi tegadi. Har kuni duo va o'sha maqsaddan chalg'imagan holda faqat maqsadga qarab intilsa o'sha maqsadidan 10 barobar kattasiga erishadi. O'shani xoram ishlarni to'xtatib, maqsad faqat bitta o'sha nuqtaga qaratib ketish kerak shu. I ota-onani atrofdagilar yaxshilik duoda olib bosish kerak bu, tezlashadi bu. Shojalil Masrur yozilgan. Shojalilov Masrur. Million jamoasi rahbari Doron Kabulov boshqa jamoalarni kuzatmayman, sababi saviyam tushib ketadi degan ekan. Sizlarni million jamoasini yoki boshqa jamoalarni konsertini kuzatasizlarmi? Kuzatamiz. Kuzatamiz. Borib men o'sha Instagramda ham istoriya qo'ydim, shu saviyasi baland jamoa, raqobati yo'q jamoa konsertiga keldik deb borib o'tirib ko'rdik. Unaqa gaplar gapira olmayman, endi to'g'risi borib ko'ramiz.
hamani mehnatini mehnatdek qadrlaymiz. Omadini bersin. Kuzatamiz. Etilumi? QVZni yoshlarimi, professional sahnadami, hammasini ko'ramiz. O'sha professional ustozlarni ko'rib chiqqanmiz, bundan keyin ham ko'ramiz, shogirdlarni ham ustozlarni. Okay, bitta narsani aytamiz. Ming bora uzr, Sadilla dizayn jamoasi biz o'zimizga javob beramiz. Qolgan jamoalarda nima bo'yapti, nima qo'yapti, bizani umuman qizig'i ham yo'q, bizani ishimiz ham yo'q. Agar konsertga taklif qilsa, biz konsert ko'rgani boramiz, uni kamchiligini ko'rgan emas. Borib, mazza qilib, kuladigan joyda kulib, mazza qilib kelamiz. Qarashda ham qarash bor-da. Naql bor-da xalqimizda. Birni ko'rib fikr qil deydi, birni ko'rib shukr qil deydi. Bu degani hamma yoqqa bundan razm tashab, hamma yoqni kuzatib yurish kerak-da. Liboy odam, liboy sohada men shunaqa fikrlayman. Liboy sohada anu endi shogird bo'lib boshlayotgan odamni ham ko'rasiz-da, undan ham nimadir olib yoki qanaqadir fikrga ega bo'lasiz yoki qila olmayotgan odamni ko'rib o'zingiz qila olayotganingiz uchun shukr qilasiz. Ya'ni o'sha gap, birni ko'rib fikr qil, birni ko'rib shukr qil deydi. Hammasini kuzatamiz biz. Saviyamiz shunga yetadi kuzatishga. Men ko'raman hammani. Endi Davron Kabulovni gapi ham u men o'ylayman, dizaynga aloqasi yo'q gap. Chunki o'zi biladi nima haqida gapirganini biz bilmaymiz. Endi o'g'ri shaxsiy fikri. Hamma masalan, men o'zimni dunyodagi eng chiroyli yigit deb bilaman aka. Bu mani shaxsiy fikrim, bunga hech kim mani qarshilik qilib yo'q. To'g'ri, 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 to'g'ri. Qachon qarshilik qilamiz? Shohrux Eminemdan kuchli rep berman men. To'g'ri. Mani shunaqa. Oxir payt ma'lumot qo'ydim lekin. Bu fikringizga boshqalarning fikri qiziqmas sizga. Yo'q, mani bu mani shaxsiy fikrim. Chunki biz ham buni fikriga tupurganmiz. Tushundingiz-a? Men aka mana hamma biladi. Men kosmosga boribman, mazza qilib keldim, millionga ham, bravoga ham deyib hammaga kiraman, ko'raman, kayf qilib, tomosha qilib, baqirchaq qilib qaytib chiqaman. Xuddi siz bizga ham aytgan gaplar, kuladigan joyda haqiqatdan mazza qilib kulamiz. Odamnichi haligi niyatiga yarash, niyati to'g'ri qilish kerak bo'ldi. Bizda Xudoga shukr niyat to'g'ri. Hamma omadini bersin. Hamma jamoani omadini bersin. To'ppa to'r, bo'lmasam konkurensiya qolmay qotdi bizga ham shunday. Hamma omadini bersin. Omadini bersin. Bera qolsin. Omadlilar qatorida bellashsin chiqib bizlar bilan. Men o'qimayman, men yasayotgan bo'laman. Men o'qib bering savolni, Dilshod aka deb ishlayapti. Dilshod aka, men Zangiotalik akangiz Bahriddin Surnaychini qizlariman. Siz bizani hamma yaxshi kunlarimizda, hatto qarindosh urug'larimizning to'ylarida ham xolis xizmat qilgansiz. Dilshod aka. Oshiqam degan sal so'z. Oshiqam. Oshiqam baroya degan, oshiqam baroya degan qo'shig'ingizni bitta xirgoyi qilib bering, zo'r etar. Nimaga qo'shiqchi bo'lib ketmagansiz? Kelajakda azizlar qarshi oling estradamizning yorqin ijodkori Xushovoz xonanda Dilshodbek Musabekovdan Oshiqam Arofat iltimos qilganlar. Marhamat. Oshiqam baroya tenglang daroli. Oshiqam baroya tu doniyo nadoni bastayam bamuya tu doniyo nadoni. Oshiqam baroyat tu doniyo nadoni bastayam bamoyat tu yoniyo nadoni. Agar yori maro yo agar yori maro dide baxilvat bu Qodirali marhum ustozimiz Qodirali Xolmatov farzandlari Bobur Xolmatov qalamlariga mansub aranjirovkasi ham Bobur Xolmatovga tegishli. Shaxsan meni Bobur Xolmatov ikkalamiz ham qo'shig'imiz. Assalomu alaykum. Hormeli dizayn jamoasi eng zo'r jamoa. Umr adin. Lekin hamma joyda kamchilik bo'ladi. Lekin lekin hamma joyda kamchilik bo'ladi. Lekin eng og'ri. 4 kishi ichida gap o'tib urushib qolgan paytlari bo'lganmi? Javobda javobdan oldindan rahmat. Urushmagan. Urushmagan kunlar bormi? Degan savolga javob berardik. Urushkimiz kelsa Abdurahmonga PlayStation'da sherik bo'lamiz.
Yok. Seri. Şimdi fakat yangi ilk gün uğruşmayımız. Ya dizayn jamoasi bilan suhbat qildik o'rtoqlar. Albatta men har doim kim bilan suhbat qilishimdan qat'iy nazar beradigan yakundagi savollarim bor. Bu savollarga o'tishdan oldin bir narsani alohida ta'kidlab o'taman. Dizayn jamoasini konsert oldi qilgan suhbatimiz reklama uchun emas, shaxsan bizning taklifimiz va ularning taklifi bir-biri bilan yaxshi ma'noda to'g'ri kelgani uchun ular vaqt ajratishdi. Yana bir marta jamoamiz nomidan, o'z nomimdan hammalarga kattakon rahmat deyman. Va hammalarga har doim berganman va yana bir marta beraman. Bunisi umumiy. Bugungi kunni Dilshod aka bilan qo'ng'iroq orqali kelishganimda mana bu mavzu haqida suhbat bo'lsa edi, mana bu savolni bersa edi, ko'nglingizdan o'tkizdinglar, men bermaganman, qo'l urmagan mavzu bo'ldimi? Bo'ldi bitta. Sizni men bilaman-da, podpiska qilganman, chetki tvga kuzatuvchingizni asosan chetdan ko'rishadi sizni. Bilaman, musofirlar ko'radi. Birinchi bo'ladigan savol, dizaynni konsertiga biletni hali ham bilmaydiganlar bordi. Uyda o'tirib onlayn olsa bo'ladimi deydi. Kimdir aytadi, Rossiyada turib o'zim bora olmayman, lekin ota-onam, aka-uka, opa-singillarimga kartadan olaman-da. Shuna birinchi berilgan men aniq bilaman, shu savol bo'ladi. Shuni ham aytib ketsak, etiketda bor. Iloji bo'lsa kassada bor. Kassada bor. Men bitta savol kutdim. Nimaga har bir san'atkorlarimizni million ishlatib reklama qiladi-yu, lekin baribir konsert qachon va biletlarni qayerdan olsak bo'ladi degan savol bo'ladi. Shunga nima deysizlar degan savolingizni kutdim, to'g'risi. Beringlar javob. Bunga javobni biz Qobiljon orqali berib qo'yib bo'ldik-da reklamada. Video qo'yib, olib uyga borib, o'rnidan turg'izib, mashinasiga o'tkizib, o'sha Xalqlar do'stligiga olib borib, kassani oldida cho'nchakdan pul olib, bilet olib, yana uyga olib borib qo'ydi-da. Shunaqa video rolik qilindi. Odamlar ham shunaqa bo'lib ketyapti. Nima bo'lsa dastavka qildiramiz. O'zimizda ham shu uyda biron ovqat qovaraylik desa, yo, bundan telefon qilamiz, dastavka olib kelib. Shunga o'rganib bo'ldik biz. Yoniga olib borib bermaguncha, odamlar ko'zi bilan ko'rmaguncha ishonmayapti, borib olish unaqa narsalar yo'q. Rahmat, ko'pchilik yozadi. Xo'p, har doim beradigan navbatchi savolimni faqat Abdurahmonga beraman bu safar, chunki hammalarga berib bo'lganman bu savolni. Abdurahmon, bugungi kunda ijtimoiy tarmoqda faoliyat yuritayotgan boshqa TV'lar bor. Bizga o'xshagan. Aynan bizni Chotki TV kanalini qandaydir farqi yoki ulardan ajralib turgan kamchiligimi, yutug'imi nimada ko'rindi? Chotki TV'dan boshqalardan. Endi boshqalarni men kuzatmaganman. O'zi kam kuzataman. Endi sizniki ko'p chiqib qoladi Instagramda, YouTube'da ham ko'raman. Haqimda yelmagan intervyusini ham ko'rdim. Siznikida ano nima deydi? Takoy savollar berib qo'yasiz-da. İki mantaj zor qilasizlar. Men bitta narsaga o'sha farq sezganim, ani fisq fasod savollar kam, deyarli yo'q. Ani atidan beriladigan savollar bor-u. Biladi veduchi, misol uchun boshlovchi biladi, shuni asabiga tegadi bu savol. Atidan beraman asri. Biz uchun hype savol deymiz-u. Hype savollar yo'q sizda. Rahmat fikrlar uchun. Birovni chaynash yo'q. Dekuart savdo belgisidan qurilish mollarini asllari sizlarga tavsiya etamiz va buni dizayn jamoasiga taqdim etamiz va kimga ehtiyoj bo'lsa qabul qilishlar mumkin va albatta ichilarda kimdadir yoshroq bola bo'lsa bemalol Smart Baby buni eng kattamiz olsin, buni eng kichkinamiz olsin. Smart Baby bolajonlar tagliklari Smart Baby savdo belgisidan taqdim etamiz. Marhamat qilinglar. Dizo deganga, ey, Navarali odamga ber. Smart Baby. Savdo kim qurilish qilyapti? Men. Siz nima? Oila quryapsizmi? Nima quryapsiz? Nima qurilish bor? Dizayn jamoasi bilan bo'lgan suhbatimizni ko'rayotganlar. Hammasi ofisga boradi. Suhbat jarayonida shunchalik kulga, shunchalik kayfiyat ulashishga harakat qildik va kerakli savollarga javob olishga harakat qildik. Men shaxsan jiddiy tavsiya etaman konsertga tashrif buyuringlar va mazza qilinglar. Har birlardan musofirda ko'rayotganlar, vatanimizda ko'rayotganlar, ularga muxlis bo'lgan, bo'lmaganlarga xayrlashuv va qalb so'zlarini qarshi olamiz. Dilshod aka boshlang. Avvalo bizni qalqonimiz, duogo'ylarimiz, bugungi kunda mana mashinada yurishimizga sababkorlarimiz, yetti muchallar sog' bo'lsin deyman, ota-onalarimiz, qolaversa ustozlarimiz, hammalari. Umringlar uzoq, tanjoningiz sog' bo'lsin.
yurtimiz tinch bo'lsin. Bizni musofir yurtda kuzatib borayotgan aziz muxlislarimiz Alloh sizlarni o'zini o'z panohida asrasin. Yorug' yuz bilan vatanimizda xudo xolisi yaxshi kunlarda ko'rishlikni nasib qilsin. Hammangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. 6-dan 13 dekabrgacha Design Show yangi konsert dasturida ko'rishamiz. Bizni kuzatayotganlar hammanglar omadingizlarni bersin. O'zingizlar asrashga majbursizlar. O'ylamanglar, bo'ladi. Hammasi bo'ladi, sekin-sekin. O'ylab siqilgandan foyda yo'q. Kulib mazza qilib, xursand bo'lib yashaylik bu dunyoda. Sog'lik, salomatlik bo'lsin, tinch bo'linglar, yurtimiz tinch bo'lsin. Hammamiz teng aka ukamiz, bitta xonadonning odamimiz, butun yurtdoshlarimiz diqqatiga bir-birimizni yutug'imizni ko'rsa, xursand bo'linglar, kamchiligini ko'rsak tuzatinglar. Xudo xolasa faqat YouTube'da tarafta bo'ladi. Yaxshi yomon gaplarga oldindan uzr so'raymiz, rozi bo'lasizlar ketkizgan vaqtingizga.